Ozodbek jigar, boyaqi Freeni yangi без пробег ini bunday arzonga topolmadim. Free degani endi ozod degani-yu. O'shanga siz oldindan birovni gapiga kirmasdan ish qilasiz. Uylanganda ham birovdan maslahat so'ramagansiz. Haligacha o'zingiz bilganingizdan qolmaysiz. Lekin bir safar gapga kirib, mana shu boyaqi Freeni oppog'ini bosib yuboring, ishoning, maza qilib oqayib yurasiz. Misol uchun Sherzod aka borlar-yu, choynak qopqog'i. 2 yildan beri shu mashinani almashtirib minib yuribdilar. Buni pnevmo подвеска si uchunmi bilmayman, torpedkalari o'zi tushib chiqish uchunmi? Тем более bu eng fuli, qarang, buni 3 ta сиденья sida massaji bor, обдув, обогрев i ham bor. Buni massajsizlari ham bor-da, bu eng fuli. Shunga ahamiyat bering. Bu gibrid-ku. Вообще benzin расход i kam, bilasiz. И tezligi ham sizni bemalol qoniqtiradi. Juda ham yumshoq mashina. Xohlaganingizcha qidirib ko'ring. Yangi без пробег ini bu narxga topa olsangiz xursand bo'laman. Lekin siz uchun tayyor topib qo'ydi. Shuni o'ylamasdan bosib yuboring. Like bosmasdan ko'rgan bo'lsangiz, odam emas ekansiz. Hozir like bosib qo'ying, jigar. 35 500 ga berib yuborilyapti. Xullas, gap ko'paytirdim-a.